Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugun biz Toshkent shahar Zangiota tumaniga 5 kilovatli quyosh panel stansiyamizni ishga tushirib berdik. Bizda 5 kilovat panel qo'yib berganmiz va 10 kilovatli invertorga ulab berganmiz. Narxlarni boshidan aytib o'taman. Narxlari 25 million so'mga o'rnatib berganmiz, pod ключ. Hozir sizlarga o'rnatgan narsalarimiz haqida tanishtirib o'tamiz. Force Solar panellardan o'rnatib berganmiz. Har doimgidek alyuminiy krepleniylar bilan qatirganmiz. Metal konstruksiyalari to'rga-to'g'ri ugonli bo'lgan. To'rga-to'g'ri ugonli va profildan ishlatganmiz. Ko'rishlar mumkin. Shunaqangi bir tekisda qilib o'rnatib berganmiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir sizlarga tushib invertor haqida ma'lumot beramiz. Qadrli obunachilar, invertor oldiga tushib 10 kilovat invertor o'rnatib berganmiz. Kichkina jitcha qo'yib berganmiz. Invertorimiz 10 kilovatli, panelimiz 5 kilovat o'rnatib berganmiz. Hozirda mana ko'rishimiz mumkin. To'ri 7 kilovat tok ishlab chiqaryapti. Soatimiz 12:01 bo'ldi. 12:09 avtomat qo'yib berganmiz, uzib qo'yib berganmiz. Asosiy kirish toki avtomat qo'yib berganmiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomerlarga chiqarasizlar, sifatli va ma'lumotlar beramiz.